Hurmatli talabalar, bugungi mavzuyimiz injenerlik konstruksiyalari fanidan temir beton konstruksiyalarini tayyorlashda qo'llaniladigan armaturalar, ularning klassifikatsiyasi va fizik mexanik xossalari. Mavzuni quyidagi reja asosida qisqacha yoritib o'tamiz. Birinchisi, armaturalar haqida umumiy ma'lumot. Ikkinchisi, armaturalarning fizik mexanik xossalari. Uchinchisi, armaturalarning klassifikatsiyasi va qo'llanilishi. To'rtinchisi, armatura buyumlari. Armaturalarning asosiy vazifasi temir beton elementlarining mustahkamligini, darzbardoshligini, yuk ko'tarish qobiliyatini va ishonchligini hamda xizmat muddatini oshirishdan iborat. Biz buni oldingi darslarda ko'rib chiqqanmiz. Temir betonning mohiyati bo'lganda beton cho'zilishga yomon ishlaydi, siqilishga yaxshi ishlaydi. Ya'ni armaturalarning vazifasi asosan betonning o'sha yomon ishlaydigan, cho'zilishga ishlaydigan zonalarini mustahkamlashdan iborat. Hozirgi kunda armaturalar asosan quyidagi materiallardan tayyorlanadi. Po'lat sterjinlardan, po'lat simlardan, po'lat profillardan, sintetik materiallardan, shisha tolalaridan, yog'och bruslardan, bambuk hamda qamich cho'plaridan tayyorlanadi. Lekin shunga qaramasdan eng asosiy armaturalar sifatida gidrotexnik inshootlarni qurishda yoki boshqa bino va inshootlarni qurishda asosan po'lat sterjinlardan hamda po'lat simlardan foydalaniladi. Ushbu rasmlarda biza sanab o'tilgan armaturalarning ko'rinishi ko'rsatilgan. Chap qo'ldagi rasmda armatura sterjinlari, o'ng qo'ldagi rasmda esa armatura simlarining ko'rinishi ko'rsatilgan. Ushbu armaturalar beton bilan yaxshi birikishi uchun odatda davriy profilli qilib issiq holda prokatlanadi. Mana bu rasmlarda keyingi yillarda ishlab chiqarishga kirib kelayotgan sintetik armaturalar. Ya'ni bu armaturalarni tayyorlashda asosan sintetik materiallardan foydalaniladi. Ularning yaxshi tomoni massasi ancha yengil, yuk ko'tarish qobiliyati yetarli. Eng yomon salbiy tomonlari bular tashqi muhit ta'sirida, ayniqsa radiatsiya yoki tashqi muhit ta'sirida eskirishi juda kuchli. Shu bilan bir qatorda temperaturani o'zgarish hisobiga bularning yuk ko'tarish qobiliyati ham keskin o'zgarib ketadi. Keyingi paytlarda yana armaturalarning yangi turlari, bazalt armaturalar ham ishlab chiqarishga joriy qilinmoqda. Ushbu rasmda mana bazalt armaturalarni tashqi ko'rinish ko'rsatilgan va ulardan, ya'ni poydevorlarni quyishda qo'llaniladigan karkaslarda foydalanishi ko'rsatilgan. Bazalt armaturalari ham texnik jihatdan ma'lum bir mustahkamlikka ega, lekin ularni alohida qo'llanilishga ruxsat etilmayapti. Mana bu yerda shisha tolali armaturalarning namunalari ko'rsatilgan. Bular ham sintetik armaturalar jumlasiga kiradi. Bularni asosan ikkinchi darajali armaturalar sifatida qo'llanilishi ancha qulay. Ammo gidrotexnik inshootlarni qurishda, kanallarni qoplamalar bilan qoplashda ushbu sintetik armaturalardan foydalanish ancha yuqori naf keltiradi. Chunki bu armaturalarni korroziyalanishi bo'lmaydi. Faqat asosan radiatsiya ta'siri kam bo'lgan joylarda qo'llanilish ancha foydali hisoblanadi. Temir beton konstruksiyalari asosan ishchi konstruktiv va montaj armaturalari bilan armaturalanadi. Ishchi armaturalar elementdagi cho'zuvchi zo'riqishlarni qabul qilish hamda konstruksiyaning siqilgan qismlarini kuchaytirish maqsadida qo'yiladi. Ishchi armaturalar hisoblash yo'li bilan aniqlanadi, ya'ni ularning diametri, ko'ndalang kesim yuzasi va talab etilgan soni hisoblash yo'li bilan aniqlanadi. Ishchi armaturalar fazodagi vaziyatiga ko'ra qanday yo'nalishdagi kuchlarni qabul qilishiga qarab bo'ylama, ko'ndalang va bukilgan armaturalar jumlasi armaturalarga bo'linadi. Ushbu rasmda temir beton elementlardagi armaturalarning ko'rinishi, joylashtirilishi hamda nomlari ko'rsatilgan. Ya'ni birinchi bu yerda birinchi bo'ylama ishchi armatura odatda betonni cho'zilgan qismiga qo'yiladi. Ikkinchi xamutlar yoki bo'lmasam ko'ndalang armaturalar deyiladi.
Uchinchi, bukilgan armaturalar. To'rtinchisi, montaj armaturalari. Beshinchisi, montaj bog'ichlari, ilgaklari. Oltinchisi, quyma detallar. Yettinchi, bu yerda, ya'ni egilishga ishlaydigan temir beton to'sin ko'rsatilgan. 8-chi, siqilishga ishlaydigan temir beton kolonna ko'rsatilgan. Ushbu rasmlarda ya'ni element siqilishga ishlasa ham uni mustahkamligini oshirish hamda dardbardoshligini ta'minlash maqsadida asosan bo'ylama ishchi armaturalar, ko'ndalang armaturalar joylashtiriladi. Quyma detallar asosan yig'ma temir beton elementlarini o'zaro biriktirishda qo'llaniladi. Montaj ilgaklari esa yig'ma temir beton elementlarini qolipdan olish, transport vositalariga ortish, qurilish maydonchasida montaj qilish uchun xizmat qiladi. Konstruktiv va montaj armaturalari konstruktiv va texnologik talablar asosida qo'yiladi. Konstruktiv armaturalar hisoblarda nazarga olinmagan kuchlarni qabul qilishga mo'ljallangan. Betonning kirishishi, temperaturani o'zgarishi, zaminni cho'kishi va hokazo. Montaj armaturalar ishchi armaturalarni loyihadagi vaziyatda saqlashga, ularni yassi yoki fazoviy karkaslarga biriktirish uchun xizmat qiladi. Yig'ma temir beton konstruksiyalarda alohida temir beton elementlarini o'zaro biriktirish yoki tutashtirish uchun quyma po'lat detallardan foydalaniladi. Armaturalarning fizik mexanik xossalari. Po'lat armaturalarning fizik ko'rsatkichlari ular tayyorlanadigan po'latning fizik xossalari bo'yicha aniqlanadi. Shunga ko'ra, po'lat armaturalarning zichligi odatda 7850 kg/m3 deb qabul qilinadi hamda suyuqlanish erish temperaturasi 1540. Po'lat armaturalar 250 gradus plus 250 gradus haroratda va minus 45 gradus haroratda sharoitda o'zining mexanik xossalarini deyarli yo'qotmaydi. Lekin harorat bundan tashqariga chiqadigan bo'lsa, armaturalar ham xuddi po'latlar singari mo'rtlashib qoladi. Ushbu diagramma, ya'ni po'latlarning nisbiy deformatsiyalanish koeffitsiyentini zo'riqishga bog'liqligini ifodalaydigan diagramma bo'lib, asosan bir nechta armaturalarning zo'riqqanlik diagrammasi ko'rsatilgan. Birinchisi, asosan yumshoq po'latlardan tayyorlanadigan armaturalar. Ularda oquvchanlik chegarasi juda kichik, elastiklik chegarasi juda kichik. Bunday armaturalardan foydalanilganda elementlarni dazbardoshligi yetarli darajada ta'minlanmaydi. Ikkinchisi, quyi legerlangan po'latlardan tayyorlangan hamda termik ishlov berilgan armaturalar. Uchinchisi, yuqori mustahkamlikdagi armatura simlaridan hamda to'rtinchisi, mexanik ishlov berilgandan keyingi, ya'ni yumshoq armaturalarga mexanik ishlov berilgandan keyingi diagrammalar ko'rsatilgan. Ya'ni elementlarni oddiy zo'riqtirishda asosan A1, A2, A3 sinfdagi armaturalardan foydalanish mumkin, lekin oldindan zo'riqtirilgan temir beton elementlarini tayyorlashda asosan termik yoki mexanik ishlov berib mustahkamlangan hamda yuqori mustahkamlikka ega bo'lgan armaturalardan foydalanish tavsiya etiladi. Yumshoq armaturalarga ishlov berish asosan texnik ishlov berishda po'lat 800 gradusgacha qizdiriladi va moyda tez sovitiladi. Bunday holat toblash deb ataladi. Bundan tashqari po'latlar 300-400 gradusgacha qizdirilib, asta-sekin sovitilishi ham mumkin. Bunda po'latlarning mustahkamligi ortib, nisbiy deformatsiyasi kamayadi. Bunday po'latlar uchun shartli oquvchanlik chegarasi deb sigma 0.2 qabul qilinadi. Ya'ni bu yerda qoldiq nisbiy deformatsiya 0.2% ni tashkil etishi kerak. Xo'p, uzilishdagi nisbiy deformatsiyasi bunday po'latlarni 3-4% ni tashkil etadi. Ya'ni po'latning nisbiy uzayishi 3-4% ni tashkil etganda armaturalarning uzilishi yuzaga kelishi mumkin. Armaturalarning klassifikatsiyasi va qo'llanilishi. Barcha turdagi po'lat armaturalar quyidagi ko'rsatkichlari
bo'yicha klassifikatsiyalanadi. Birinchi, vazifasiga ko'ra bo'ylama ishchi, ko'ndalang ishchi, bukilgan ishchi, montaj ilgaklari, quyma detallar. Tayyorlash texnologiyasiga ko'ra issiq holda juvalangan armatura sterjellari, sovuq holda cho'zilgan armatura simlar va po'lat arqonlar. Keyingisi, tashqi sirti bo'yicha silliq va davriy profilli. Odatda A1 sinfdagi armatura sterjellari silliq sirtga ega, qolganlari davriy profilli. Keyingisi, ko'ndalang kesimi bo'yicha egiluvchan, ya'ni po'lat simlar va armatura sterjellari hamda bikir armaturalar prokat fason profillardan iborat. Qo'llanilishiga ko'ra armaturalar oddiy qo'llaniladigan yoki oldindan zo'riqtirib qo'llaniladigan guruhlarga bo'linadi. Armatura sterjellari asosan quyidagi sinflarga bo'linadi. A1, A2, A3, A4, A5, A6. Ya'ni armaturani sinfi o'sishi bilan uning mustahkamligi ortib boradi. Armaturani sinfi kamayishi bilan uning mustahkamligi kamayadi. Odatda armatura sterjellariga, ularning sinflariga, ularga ishlov berilishiga qarab turib boshqacha ko'rinishlarda bo'lishi mumkin. Masalan, A2V, A3V sovuq holda cho'zilgan mustahkamlangan armaturalar hisoblanadi. V harfi volacheniya, ya'ni chuvatish degan so'zdan olingan. Keyingisi, A harfiga T indeks qo'yilsa, AT3, AT4, AT5, AT6 termik va termomexanik ishlov berilgan armaturalarni ifodalaydi. Bunday armaturalarni payvandlashga ruxsat etilmaydi. Ulardan armatura buyumlarini tayyorlashda asosan kichik diametrli simlar bilan bog'lab tuziladi. Keyingisi, AT3S, ya'ni raqamlardan kelgan S harfi qo'yilgan bo'lsa, bunday armaturalarga termik ishlov berilgan bo'lsa ham ularni payvandlashga ruxsat etiladi. Bundan tashqari, AT4K, AT6K, K harfi qo'yilgan armaturalar korroziyaga turg'unligi yuqori hisoblanadi. Hamda ayrim paytlarda masalan AT5SK, ya'ni payvandlash mumkin, korroziyaga turg'un. Maxsus sovuq sharoitlarda qo'llaniladigan armaturalarga A harfidan keyin kichik indeks harfi qo'yiladi. Masalan AS2. A1 sinfdagi armaturalar silliq, ular VST3KP2 va VST3KP6 markadagi po'latlardan tayyorlanadi. A2 armaturalar VST518GSP va hokazo ushbu armaturalardan foydalaniladi. A3 armaturalar esa 25G2S, 35G2 markadagi po'latlardan tayyorlanadi. Armatura sterjellarining diametri odatda 6 mm dan 80 mm gacha, uzunligi esa 6 dan 12 metr oralig'ida tayyorlanadi. Sovuqlayin cho'zilgan armatura simlar V harfi bilan belgilanadi. Ular oddiy va yuqori mustahkamlikdagi simlarga bo'linadi. Oddiy armatura simlar B1 hamda BR1 deb belgilanadi. Ularning diametri 3-4-5 mm qilib davlat standartlari bo'yicha chiqariladi. Yuqori mustahkamlikdagi simlar esa B2 hamda BR2, ularning diametri 3-4-5-6-7-8 mm gacha bo'ladi. Hamda davriy profilli hisoblanadi. Ushbu rasmlarda sovuqlayin cho'zilgan armatura simlarini tashqi ko'rinishi ko'rsatilgan. Ular ya'ni ma'lum bir uzunlikda o'ramlarda chiqariladi. Bundan tashqari, uzunligi 12 metrdan katta bo'lgan temir beton elementlarni armaturalashda asosan po'lat arqonlardan foydalaniladi. Ular K3, K7, K19 sinflarda bo'lishi mumkin. Ya'ni K degani kanat degan so'zdan olingan, raqamlar esa undagi nechta simdan iborat ekanligini ifodalaydi. Temir beton elementlarda oddiy armaturalansa, ishchi armaturalar sifatida A3, BR1, B1 sinfdagi armaturalardan foydalaniladi. A1, A2 sinfdagi armaturalardan esa ko'ndalang va montaj armaturalar sifatida foydalaniladi. Agar elementlar oldindan zo'riqtirilsa, asosan AT5, AT6 sinfdagi armatura sterjellaridan hamda B2, BR2 armatura simlardan hamda armatura po'lat arqonlardan foydalaniladi. Armatura buyumlari. Aksariyat temir beton korxonalari tarkibida armatura sexlari tashkil etiladi. Ushbu sexlar armaturalarga turli xildagi ishlovlar beriladi. Qirqish, bukish, qizdirish va hokazo va davlat standartlari yoki asosiy
alohida buyurtmalar asosida turli xildagi armatura buyumlarini tayyorlanadi. Armatura ishlarini industriyalashtirish, mexanizatsiyalash va avtomatlashtirish maqsadida oldindan zo'riqtiriladigan armaturalar o'zaro payvandlab biriktirilib, turli xildagi armatura buyumlari tayyorlanadi. Ya'ni yassi armatura to'rlar, rulonli armatura to'rlar, yassi armatura karkaslar, fazoviy armatura karkaslar, xamutlar va hokazo. Ushbu rasmlarda ushbu armatura buyumlarining tashqi ko'rinishlari ko'rsatilgan. Chap qo'ldagi rasmda yassi armaturalar, o'ng qo'ldagi esa o'ramdagi armatura to'rlar. Bu yerda ya'ni fazoviy karkaslar, bu yerda ham fazoviy karkasni ko'rinishi asosan bo'ylama ishchi armaturalardan, xamutlar yoki ko'ndalang armaturalardan tashkil topadi. Bundan tashqari mana bu yerda yassi armatura karkaslar, ya'ni bir tekislikda yotadigan armatura karkaslar, bu yassi armatura karkaslar deyiladi. Ular bo'ylama ishchi armaturalardan, montaj hamda ularni o'zaro biriktiruvchi ko'ndalang armaturalardan iborat. Armatura to'rlar va karkaslari payvandlab tayyorlashda asosan nuqtaviy payvandlash, bir yoki ko'p nuqtaviy payvandlash mashinalarida yoki payvandlash uskunalari yordamida bajariladi. Bunda biriktirilayotgan armaturalarning diametri belgilangan talablarga javob berishi kerak. Ushbu jadvalda armaturalarni biriktirishda ularning ruxsat etiladigan diametrlari ko'rsatilgan. Armatura xamutlar va quyma detallar ushbu rasmlarda ko'rsatilgan, ya'ni ko'ndalang armaturalar sifatida ko'pincha armatura xamutlardan foydalaniladi. Ular davlat standartlari bo'yicha tayyorlanadi hamda yig'ma temir beton elementlarini o'zaro biriktirishda quyma detallardan foydalaniladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Quyida ayrim nazorat savollariga javob berishingiz mumkin. Bo'ldi.